qoraqalpog'iston respublikasi madaniyat vazirligi liqala tumani madaniyat bo'limi markazida yoshlarning bo'sh vaqtlarini mazmunli o'tkazish jamoalar faoliyatini yanada jonlantirish maqsadida tuman madaniyat bo'limi qoshida tashkil qilingan ashula va raqs xalq jamoasining navbatdagi hisobot konserti tashkil etildi tadbirda tuman hokimi o'rinbosari Begzod alimov ishtirok etdi tadbir avvalida tuman hokimi o'rinbosari ushbu madaniyat bo'limining tasviriy san'at va tikuvchi bisser to'qish to'garaklari a'zolari tomonidan tayyorlangan narsa buyumlar ko'rgazmalarini tomosha qildilar va u yuzasidan o'zining taklif va mulohazalarini bildirib o'tdilar hisobot konsertida ansambl ishtirokchilari tomonidan tuman hududiga xos qadimiy kuy qo'shiqlar va ularga raqslar namoyish etildi bularning barchasi albatta jonli ijroda namoyish etildi namoyish etilgan har bir ashula va raqs yig'ilganlar kayfiyatiga ko'tarinkilik baxsh qildi <imdia> mana bugun ellikqala tumani madaniyat bo'limi qoshida tashkil qilingan bo'ston va jayhun shamollari ashula raqs xalq ansambllarining yillik hisobot konsert dasturi bo'lib o'tdi mana shunday madaniyat bo'limining hisobot konserti kuy va qo'shiqlarga hamda madaniyat markazida tashkil qilingan milliy estrada milliy raqs to'garaklarining o'z chiqishlari bilan juda chiroyli va ajoyib bo'lib o'tdi darhaqiqat hududdagi bir nechta umumiy o'rta ta'lim maktabining o'quvchilari o'z chiqishlarida beg'ubor bolalikning eng yorqin damlarini ko'rsata olishdi madaniyatni yanada shakllantirishda avvalo madaniyat xodimlarining o'rni katta bo'ladi madaniyat xodimlari esa san'atkorlardir ular nafaqat o'zini tutishi va xalqimiz uchun kuylagan ajoyib qo'shiqlari bilan xalqimizni milliy urf odatlarga sodiq qolish bilan birgalikda zamonaviy yashashga o'rgatishi mumkin buning uchun albatta bu kabi tadbirlar tashkil qilish lozim bir so'z bilan aytganda esa ushbu konsertda iliqala tumani madaniyat bo'limi qoshida tashkil qilingan va raqs xalq jamoasining yil davomida ishlagan ishlarining hisoboti konsert dasturi orqali yoritib berildiyuagimnichizib berdi aad